Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'lat YouTube kanali kuzatuvchilari. Joriy 2022-yilning 4-mart muqaddas va muborak Sayyidul Ayyom. Juma tongi, juma kuni barchangizga muborak bo'lsin. Alloh nasib qilgan yana bir ulug' kunda azizlarim, sizlar bilan ana chesnok ekilgan mo'jazgina chiroyli qilishga harakat qo'ydik. Chiroyli bog'imizga yana bir bor kelib, Alloh xolasa mana bomdod vaqtidan to ish vaqtimizgacha qarib 2,5-3 soat vaqtimiz bor. O'shangacha 1 soat bo'lsa ham, 2 soat bo'lsa ham ishlab ketish maqsadida bog'imizga tashrif buyurdik. Bir ko'rib asab bo'lib, bir ko'rib xursand bo'ladigan chiroyli bog'imiz. Agar meni yuqoridagi videolarimni kuzatib borayotgan aziz insonlar bo'lsa, bu yerda chala chiqqan yoki chiqmagan joylar, bu oddiygina mol yoki qo'y go'ngiga mana go'nglarni ko'rib turibsiz, hattoki chirimagan ham mol qo'y go'nglari tashlab ekilgan chesnoklarimiz va hamda bu daraxtlardan, bu daraxtlardan buyog'i biyagummizga ekilgan chesnoklar, eksperiment tariqasida biyagummiz tashlab ekilgan chesnoklarimiz. Mana chesnoklarimiz, Alloh nasib etsa bugun agar Xudo xohlasa ishchi topib bilsak, endi o'zimiz ham ahlimiz ham ishda bo'lganligimiz bois, demak chesnokka, chesnok boylashga, qo'parishga ishchi topishimiz kerak. Mana ko'ryapsiz, bir qarish aytaylik 22-23 santimetr bo'ladigan bo'lsa, ana deyarli biyagumizga ekilgan chesnoklarimiz holatini ko'ryapsiz, qarib 30-40 santimetrgacha chiqib qoldi. Hamda tanasini baquvvatligini ko'rsatib o'taman. Mana ko'ryapsiz, bosh barmoqcha. Mana endi yana bir qo'l o'sha nima deydi, oddiy chirmagan go'nga ekilgan chesnoklarimizni qarang, gugurt chubidan ozgina ozgina qalin xolos. Mana bu yoqda yaxshilari bor ekan. Eksperiment tariqasida qo'llab, Xudo xohlasa ana shu yerga biyagumizga va qolgan dalalarga bekor yotmasligi uchun cholchanglardan biyagumizni ayirishga ulgurmaganmiz, hamda oddiygina go'nga biyoqlar ekilgan. Mayli, Alloh rizqimizni ulug' qilgan bo'lsa, unisini ham hali kerak bo'lsa kimyoviy o'g'itlar bilan hali pishishigacha 3 oy bor. Xudo xohlasa 3 oy bo'lmasa ham 2 oycha bor. O'zimiz kelishtirib baquvvat qilib olamiz. Ana endi azizlar, bu yerda biz chuvolchanglarimizni ayni salqin bilan ko'payish vaqti dedik. Mart, aprel, fevral, mart, aprel oylarida juda salqin zo'r bo'ladi. Ko'payish arafasida dedik. Shuning uchun bizda hozircha 200 metr kvadrat chuvolchangimiz bor edi. Sotganlarimizdan tashqari endi shu paytgacha 30 metr kvadrat sotdimmi, 40 metr kvadrat sotdimmi, uni sizlar bevosita kanalimni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ko'rib boryapsiz. Mana umrlari ziyoda bo'lsin, qishlog'imizda bir yaxshi ikkita akamiz bor. Men kun bo'yi ishda bo'lsam ham o'zlari o'sha qishloqdan o'sha nurni topib, o'zlari bir traktorchi ukachamiz bor, o'shanga ortib kechada, kechada uchtirishga nur olib kelibdi. Bugun ertalab kelib o'shani mana Alloh xolasa yoyish taraddudidaman. Soat 8 bo'lib qoldi, shunga sekin endi ishga otlanamiz. Mana bir tilichkasi bu yoqda, ana ikkinchi tilichkasi bu yoqdan bu yoqqa. Buni endi ertalab kelib, nasib bo'lsa inshaalloh ertaga ertalab kelib ishlaymiz. Va uchinchi tilichkasi bu yoqda, uchinchi tilichkasi ko'rib turganingizdek xas xashaklik. Ha, qaysidir ma'noda mana bu xashaklarni qarang, dabdala chiqayotgan mutur xashaklar. Ana chuvolchangni ozuqasi arzon xom ashyodan, arzimas pul turuvchi xom ashyodan qaysidir ma'noda juda qimmat emas. Har holda mumaygina, demak daromad keltiruvchi mahsulot ishlab chiqarsangiz bo'ladi. Yoyish jarayoni qanday bo'lyapti? Bu yoqqa chuvolchanglarimizni ko'chiramiz inshaalloh. Mana yoyish jarayoni o'sha qarichga ko'rsatganimda ko'ryapsiz, bir qarichimiz yuqorida aytib o'tganimizdek 20-23 bo'ladigan bo'lsa undan pastroq, ya'ni 15-20 santimetr atrofida qilib yoyib boryapmiz. Ana shu daraxtchalarimizni tagiga bevosita yoyib boramiz. Alloh nasib etsa
biznesimizni kengaytiraveramiz. Xudo xohlasa yaxshi ukachalarimiz zakaz qilib ketgan, qo'shni mahallalardan bizdan 5-6 km narida turadi. Vaqt topib ularni ham zakazlarini ertaga shanba bozordan 4-5 ta mol olib kelishim kerak. Yakshanba kunlariga nasib bo'lsa chuvalchanglarni o'zingizlarga yetkazsak, videosi bevosita sizlarga ham ulashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hammalaringizga.